chers amis, comment ça va? Ça marche, ça roule? C'est pas trop compliqué d'apprendre tout ça. Aujourd'hui, on va apprendre le genre de noms. Le thème est vraiment important. Mais si vous allez apprendre ça, ça veut dire que vous avez appris déjà assez pour parler bien français. Assalomu alaykum azizlarim. Bugungi mavzuyimiz juda ham muhim. Chunki aynan shu mavzu uchun fransuz tilini murakkab deb o'ylashadi. Chunki fransuz tilida biz har doim otlarning rudiga katta e'tibor berishimiz kerak. Chunki har doim moslashimiz kerak. Agar biz buni yasashni yoki aniqlashni o'rganmasak, unda deyarli fransuz tilini o'rgandim desak ham bo'ladi. Qani, boshladikmi? Ketdikmi? Le féminin de nom. La plupart des noms qui désignent des êtres vivants ont deux formes, le masculin et le féminin. Ya'ni, agar rod haqida gapirsak fransuz tilida, albatta bizda ikkita shakl bor. Bu masculin, ya'ni mужской, va féminin, ya'ni женский rod. Dans ce nom, le genre peut être marqué par le changement de la terminaison, par un suffixe spécial, par le seul changement du déterminatif et par un mot spécial. Yani, ta'kidlaganimdek, bizni o'zgartirishimiz ham mumkin bo'lgan otlar bor. Bu albatta faqat tirik jonivorlarga tegishli. Lekin unda qanaqa qilib o'zgartirishimiz mumkin ekan? Buni asosiy 4 ta qoidasi bor. Birinchisi bu changement de la terminaison, ya'ni qo'shimchani o'zgartirish, par un suffixe spécial, suffixini o'zgartirish, par le seul changement de déterminatif, ya'ni determinativni o'zgarish. Determinativ bu aslida nima? Bu artikl yoki ko'rsatkich almashlar va hokazo, va par un mot spécial va albatta alohida spesial so'z bilan o'zgartirishimiz mumkin. Qanaqa bo'ladi? Hozir birma-bir o'rganib ketamiz. Le féminin marqué par le changement de la terminaison. En règle générale, le féminin de nom se forme en ajoutant un E muet au masculin. Par exemple, un étudiant, une étudiante. Demak, asosiy birinchi qoidamiz, biz feminin yasash uchun maskulin shakliga o'ni qo'shamiz, lekin u muet, ya'ni talaffuz qilinmaydigan o deb hisoblanadi. Masalan, un étudiant, ko'ryapsizlarmi? Étudiant burun tovushi t'ga tugayapti. Albatta t'ni men oxirida talaffuz qilganman maskulinda. Lekin o qo'shdim feminin shakliga va t'ni talaffuz qilishni boshlashim kerak. Shuning uchun une étudiante, ya'ni un étudiant, talaba, ya'ni maskulinda talaba va une étudiante. Shu t'ni talaffuz qilganim uchun men anglaymanki bu aynan feminin shakliga. Endi lekin boshqacha ham bo'lishi mumkin. Le nom en ER, IER, on le féminin en R, hier. Ya'ni ER yoki IER ga tugagan bo'lsa, E qo'shsam, u faqat O'ni o'zi emas, yana undan oldingi O'ni aksent grafga aylanishi, ya'ni O'ni ko'proq urg'u bilan talaffuz qilishimga olib keladi. R, hier bo'ladi. Masalan, un étranger, une étrangère. Un écolier, une écolière. Ko'ryapsizlarmi? Shuning uchun men bilamanki, bu aynan feminin shakligini. Yoki yana nima bo'lishi mumkin? Le nom en F, on le féminin en V. En V. Ya'ni F ga tugagan otlar bizda fémininda V. Ya'ni F bizga V ga o'tar ekan va Ö qo'shiladi. Ko'ryapsizlarmi? Masalan, un veuf so'zida biz Ö qo'shib une veuve, ya'ni beva va beva ayol. Un veuf, une veuve. Endi le nom en ET, sauf préfet, double le T au féminin. Un cadet, une cadette. Mais un préfet, une préfète. Agar bizda otlar o'tga tugasa, biz uni dubl qilishimiz kerak ekan. Ya'ni o qo'shib, yana uni ustiga oxirgi undoshni dubl qilishimiz kerak ekan. Masalan, un cadet, une cadette. Lekin masalan, préfet so'zida un préfet, une préfète bo'ladi. Endi le nom en AT
font leur féminin en prenant simplement un E. Ammo agar ötega emas atega tugasa so'z, unda u shunchaki o'ni o'zini qabul qilar ekan. Masalan, un candidat, une candidate, un avocat, une avocate. Beshinchi qoidamiz, ya'ni haliyam biz faqatgina ö qo'shganda nima o'zgarishli bo'lishini gapiryapmiz. Ya'ni boshqa qoidalarga hali o'tmadik. Biz o'sha birinchi qoidani faqatgina alohida shakllarni ko'rib chiqyapmiz. Masalan, les noms en X font le féminin en SE. Un époux, une épouse. Ya'ni so'zlar, otlar X ga tugasa, ular fémininda SE bo'lar ekan. Un époux, une épouse. Les noms en EN, IEN, ON double le N. Agar otlar bizda EN, IEN yoki ON ga tugasa, unda biz Ö ham qo'shar ekanmiz, ya'ni yana uni ustiga N ni double qilar ekanmiz. Masalan, un patron, une patronne, un musicien, une musicienne. Attention, le nom en IN, AIN et la plupart des noms en AN ne doublent pas le 1. Lekin agar bizda IN, AIN bo'lsa va ko'p otlar, ya'ni AN ga tugagan ko'pchilik otlar N ni double qilmas ekan, ya'ni un voisin, une voisine, un roumain, une roumaine, un persan, une personne. E'tibor berdingizmi? Ko'proq agar N oldidan yoki T oldidan I yoki A kelsa, ular keyin kelayotgan undoshli double qilinmasligi olib kelar ekan. Aksincha Ö kelsa, u ko'proq aynan dublega olib borar ekan. Shunga e'tibor bering. Shunda bu qoidani eslab qolish sizga ancha oson bo'ladi. Le féminin marqué par un suffixe spécial. Mana endi birinchi qoidamizni o'rgandik, ya'ni o'ni shunchaki qo'shib o'tdik. Endi esa biz maxsus sufiks qo'shamiz. Oldingi misollarda faqatgina ö o'zgarib o'tdi. Endi esa bir butun sufiks o'zgaradi. Le nom en heure change ce suffixe en euse. Ya'ni heure suffixi bizda ö suffixga o'tar ekan. Un vendeur, une vendeuse. Ya'ni sotuvchi va sotuvchi ayol. Un vendeur, une vendeuse. Le nom en heure change son suffixe en tris. Un directeur, une directrice. Directeur, directrice. Attention, cas particulier. Un empereur, une impératrice. Un chanteur, une cantatrice. Ya'ni bu hollarda bizga boshqacha demak shakllari ham mavjud. Empereur, ya'ni imperator so'zi femininda impératrice bo'ladi va chanteurning ikkita feminin shakli bor. Birinchisi bu oddiy un chanteur, une chanteuse, lekin biz aynan opera ashulachisi haqida gapirsak, femininda u cantatrice, ya'ni lotin tilidan qolgan shakl va italyan tilida qo'llanib ketgan shakl ishlatamiz. Nima uchun? Chunki aynan opera Italiyada mavjud bo'lgani uchun biz bu so'zni fransuz tilida italyan tilidan olib o'rganib ketamiz, ishlatib ketamiz. Une cantatrice, shuningdek, chanteur so'zining, otining ikkita feminin shakli bor. Une chanteuse bu oddiy, demak, estradada aytuvchi ashulachi ayollar uchun va une cantatrice va aynan opera ashulachisi uchun. Troisième règle, c'est le féminin marqué par le changement de la forme du déterminatif dans le nom des personnes qui se terminent au masculin par E, ainsi que dans le mot enfant, le féminin est marqué par un déterminatif féminin. Yana endi o'sha 3-chi qoidamizga o'tdik. Ya'ni esingizda bormi? Birinchi qoidamiz faqatgina Ö qo'shimchasini qo'shish bilan o'zgarardi. Ikkinchi qoidamiz bir boshli sufiks o'zgarardi. Endi esa biz so'zni o'zini o'zgartirmaymiz, faqatgina uni determinativ, ya'ni determinativga nima kiradi? Bu yo artikl, yo ko'rsatkich olmoshlari va hokazo. Masalan, le russe, la russe. Ko'rasizlarmi? Rus so'zi o'zi qoldi. Un artiste, une artiste. Mon dentiste, ma dentiste. Bu bizda kishilik sifati. Mon dentiste, ma dentiste. Ce secrétaire, c'est secrétaire. Bu bizda ko'rsatkich sifati. Bu sekretar fémininda.
e'tibor bergan bo'lsanglar, bu so'zlar, bu otlar maskulinda ham, femininda ham bir xil va maskulinda o'ga tugaydi. Ya'ni shu demak shaklida deyarli o'sini saqlab qoladi. Et maintenant, c'est le quatrième règle, c'est le féminin marqué par un mot spécial. Il y a des noms qui ont pour le féminin une forme spéciale qui n'a aucun rapport avec le nom masculin. Va mana 4-chi qoidamizga ham keldik. Qachonki biz feminin yasash uchun maxsus so'z, ya'ni umuman boshqa so'zni olamiz. Biz bor so'zni, mavjud otni o'zgartirib o'tirmaymiz. Umuman boshqa, lekin mantiqan to'g'ri keladigan so'zni ishlatamiz. Hozir bularni siz albatta taniysiz, chunki bu so'zlarni biz sizlar bilan o'rganganmiz. Qachon? Qachonki biz la famille, ya'ni oila mavzusini o'rganganimizda. Masalan, un homme bu kishi, une femme bu ayol kishi. Un garçon bu o'g'il bola, une fille bu qiz bola. Un mari bu er va une femme bu ayol. Rafiqasi desa bo'ladi. Un père bu otasi, une mère bu oyisi. Un oncle bu tog'asi yoki amakisi. Bilasizlarki, fransuz tilida buni farqiga borilmaydi. Endi fransuz tilidan o'zbek tiliga tarjima qilganingizda kontekst bo'yicha tarjima qilib ketaverasizlar. Shuning uchun masalan, oncle bu amakisi bo'lsa, unda une tante bu ammasi bo'ladi masalan. Yoki une oncle bu tog'asi bo'lsa, unda une tante bu xolasi ham bo'lishi mumkin. Un frère bu bizda akasi va une sœur bu opasi. Xuddi shunaqa un frère bu ukasi va sœur bu singlisi ham bo'lishi mumkin. Mana shunga o'xshagan so'zlarda aynan biz maxsus so'zlarni, ya'ni mantiqan to'g'ri keladigan so'zlarni ishlatib ketamiz. Endi biz alohida qoidaga ajratmagan bo'lsak ham, lekin aslida yana 5-qoidasi ham bor. Nom des personnes qui n'ont qu'un genre. Faqatgina bitta genrda ishlatiladigan otlar ham bor. Ko'proq bu qaysi so'zlar? Parmi les noms de personnes, il y a qui n'ont pas la forme du féminin. Ce sont un acteur, un compositeur, un architecte, un écrivain, un professeur, un ministre, un guide, un ingénieur, un juge, un maire, un médecin, un amateur, un chef, un saveur, un témoin. Ya'ni ko'proq bu so'zlar qaysi toifaga taalluqli? Bu ko'proq aynan kasbni bildiruvchi so'zlar. Nima uchun shunaqa? Chunki oldinlari bilasizlarki, ayollar ko'proq uyda o'tirib va uy ro'zg'or yuritardi, erkaklar esa aynan qanaqadir kasblarni bajarishardi. Shuning uchun tilda ham bu maxsus so'zlar yaratilmagan. Va fransuz tilida mana shu so'zlar uchun demak klassik grammatikada shakllari yo'q, feminin shakllari. Ammo shuni aytish kerakki, hozir zamon albatta o'zgaryapti va bizlarda ko'plab ayollar hamma kasblarni juda ham yaxshi bajarishyapti, buni uddasidan chiqishyapti. Fransiyada ham, O'zbekistonda ham albatta. Shuning uchun fransuz tilida bu uchun ham maxsus shakllar paydo bo'lgan. Faqatgina esingizda bor, fransuz akademiyasi bor. U hali bu shakllarni qabul qilmadi. Lekin uni biz matbuotda va oddiy o'zaro gaplashganimizda, demak, og'zaki nutqda ishlatamiz. Lekin hali ularni rasmiy yozma shakli mavjud emas. Men o'ylaymanki, bu tez orada, tez kunlarda albatta ro'yobga oshadi. Voilà, on a parlé déjà des genres de noms animés, oui, des noms de personnes plutôt. Et maintenant, on va arrêter un peu ce genre de noms inanimés. Endi albatta biz hozir insonlarni bildiruvchi otlarda ko'p to'xtaldik. Ularni chunki bizda ikkita shaklda ishlatishimiz mumkin, to'g'rimi? Ham maskulin, ham feminin shaklida va o'zgarishlarga olib keladi. Lekin bizning otlarning shunaqa katta toifasi borki, ular le nom inanimé, ya'ni jonsiz, demak, narsalarni bildiruvchi otlar. Bu yerda nima qilamiz? Bu yerda albatta biz yodlab qolishdan boshqa imkonimiz yo'q. Lekin bir nechta usul borki, sizlarga bu yodlashni yengillashtirish mumkin. Ya'ni shunaqa sufikslarimiz borki, ular faqat maskulin
va shunaqa sufikslar borki, ular faqat feminin. Agar siz shu sufikslarni yodlab olsangiz, siz hattoki notanish so'zni ham jonrini aniqlay olishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni siz fransuz tilining eng katta muammosini yechimini topgan bo'lgan bo'lasiz. Masalan, le masculin, le suffixe masculin, ce sont lesquels. Demak, har doim maskulin bo'luvchi sufikslar bu age. Masalan, un voyage so'zida yoki ay, un travail, yoki un dictionnaire, yoki un placard, yoki atteur, un aspirateur, yoki teur, un tracteur, yoki o. Esilida bora, u bizda o deb o'qiladi. Masalan, un tableau, ai-je un cortège, m un système, un plancher, hier un atelier, et un carnet, le feu, if un canif, un fusil, isme le réalisme, mon un appartement, war le trottoir, un pont ou un trou, uge le déluge. Il y a bien sûr, comme toujours, comme partout, il y a des exceptions. Voilà quelques-uns. Albatta, mustasnolar ham bo'ladi. Mana bir nechtasini biz sizlarga berib ketamiz. Une cage, qafas, une page, varaq, une image, rasm, une nage, suzish, une rage, quturish, l'eau, suv, la peau, ter, une auto, ya'ni automobile, une photo, photographie, la femme. Bu demak ochiq qolishda ochlik. La main silida bor, bu so'zni o'tgandik. La fin ko'pincha filmlarning oxirida, fransuz filmlarining oxirida la fin, ya'ni yakunlandi deb yoziladi. La crème, bu so'zni menimcha osonlikcha topasiz. Une arme, une coutume, une femme, une ferme, une gomme, une lame, une plume. Demak, bu so'zlarni albatta yozib, tarjimasini topishga harakat qiling. Lekin ko'pchiligini biz borgan sari ko'p so'zlarni o'rganib olamiz. Orasida so'zlarni albatta siz bilishingiz kerak. Yana la monnaie, la forêt, la craie, la paix, la queue, une épigramme, une leçon, une boisson, une façon, la boue, une luge. Endi faqat féminin bo'luvchi suffixlar. Les suffixes qui sont toujours féminins. C'est ad, une estrade, aison, une saison, est, une journée, action, une conversation, ei, une oreille, ici d'abord, est, une jeunesse, est, une casquette, une maladie, Yves, une rive, une usine, is, une surprise, sion, une excursion, une réflexion, une condition, la bonté, tude, une étude, une habitude, une voiture. Voilà. Mana biz sizlarga feminin va maskulin suffixlarni berdik. Bularni albatta ko'chirib, yaxshilab o'rganishga harakat qiling. Bu sizlarga juda ham asqotadi. Endi esa men sizlarga à bientôt, au revoir deb qolaman, Madame Gulfiya.